Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida kambag'allikni qisqartirish va bandlikni ta'minlash chora-tadbirlari muhokamasi yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Vaqt shiddat bilan o'tib boryapti. Zamon o'zgaryapti. O'zbekistonda har tomonlama sharoit yaratilgani bois tadbirkorlik rivojlanyapti. Ularning safi kengaymoqda, sifati ortmoqda. Endi bugungi tadbirkor kechagi tadbirkor emas. Endi u bugungi kunni emas, ertangi kelajakning zaminini yaratadi. Zamonaviy tadbirkor aynan mana shunday dunyoqarashga ega bugun. Dunyoning rivojlangan mamlakatlarida har bir tadbirkor, har bir korxona yaxshi mutaxassis uchun kurashadi. Raqobat juda katta. Endi mutaxassisni kim tayyorlasa, uni o'zi o'qitsa, yaxshi kadr aynan mana shu tadbirkorning ixtiyorida bo'ladi. Va bugun O'zbekistonga mana shu tizim, mana shu yondashuv va mana shu muhit kirib kelmoqda. Endigi vazifa bunday tadbirkorlarga yordam, ko'mak, rag'bat, resurs ajratishdan iborat. Bu albatta kambag'allikni qisqartirish, bandlik masalalarini samarali hal etish, aholi daromadlarini oshirish, oilalarda farovonlikni ta'minlashning muhim omili. Kambag'allikni kamaytirish esa aholida tadbirkorlik ruhini uyg'otish, kasbga tayyorlash va ish o'rinlarini ko'paytirishga qaratilgan kompleks vazifadir. Shu bois yig'ilishda bu borada yangi bosqichga o'tish, rag'bat choralarini joriy etish masalalari muhokama qilindi. Mamlakatimizda amalga oshirilgan islohotlar tufayli kambag'allikdan chiqarish va yangi tadbirkorlik subyektlarini yaratish bo'yicha sezilarli natijalarga erishildi. Yil boshida tumanlarni 5ta toifaga ajratib, har biriga sharoitiga qarab yengilliklar berib bordik va boryapmiz. Har yil oilaviy tadbirkorlikka 13 trillion sum kredit beryapmiz. 1,5 trillion sum subsidiya ajratilyapti. Bizning eng katta niyatimiz mana shu har bir xonadon tadbirkor deganimizda har bir xonadonni sotib oluvchanlik qobiliyatiga e'tibor berdik. O'tgan yili 1 million nafar, 23 yil birinchi chorakda 210 ming aholimizni kambag'allikdan chiqardik. 3ta daftar ijtimoiy himoya reyestri orqali 2 million 300 ming muhtoj oilalar, xotin-qizlar, yolg'iz keksalar va nogironligi bo'lgan vatandoshlarimiz moddiy yordam bilan to'liq qamrab olindi. Endi buni sifat darajasiga ko'tarishimiz kerak. Yig'ilishda qayd etilganidek, har yili 100 mingta zamonaviy korxona ishga tushmoqda. Ularga 300-400 ming malakali mutaxassis kerak. Shuningdek, xususiy sektorda yiliga 200 mingta bo'sh ish o'rni paydo bo'lmoqda. Aholini kasb-hunarga o'qitish uchun har yili davlat tomonidan 200 milliard so'm ajratilyapti. Lekin bu mablag'lar tadbirkorlar bilan bog'lanmagan. Xuddi shunday tadbirkor ham yiliga katta xarajat qilib, o'zi uchun minglab mutaxassis tayyorlashga majbur. Lekin bunda davlat qo'llab-quvvatlovi yo'q. Buning birdan bir to'g'ri yechimi tadbirkorlarga sharoit yaratib, ular bilan manfaatli hamkorlik qilish. Bu orqali ham bandlikni ta'minlaymiz, ham malakali mutaxassis tayyorlaymiz, dedi Shavkat Mirziyoyev. Tadbirkorlar tomonidan talab qilingan imtiyoz va qo'shimcha yengilliklar bugun o'z yechimini topdi. Davlat rahbari ularni birma-bir sanab o'tdi. Oxirgi 5 yilda tadbirkorlar soni 285 mingtadan 590 mingtaga ko'paydi. Agar davlat bu tadbirkorlar bilan manfaatli hamkorlik qilib, ularni qo'llab-quvvatlasa, tumanda, mahallada ijtimoiy muammolar va bandlikni hal qilishda imkoniyat yaratiladi. Ularga kadrlar kerak, lekin ularning eng katta muammosi kadrlarda savodxonligi, kadrlarda bilimdonligi, kadrlarda hozirgi sharoitga mosligi. Amaliy monomarkaz, amaliy o'qish dargohini tashkil qilyapti ular. Butun dunyodan kerak bo'lsa ekspertlarni olib kelib o'rgatmoqchi. Yangi loyihalarni boshlash va aylanma mablag'lar uchun 5 mingta tadbirkorda qo'shimcha kredit ehtiyoji bor, 1,5 mingtaga yaqin tadbirkor soliq va boshqona imtiyozlari so'ragan. 3,5 mingta tadbirkor inflyatsiya masalasini hal qilib berishda aytgan. 1682 ta tadbirkor 145 milliard so'mlik subsidiya va qo'shimcha moliyaviy ko'mak so'ragan. Birinchi yildan boshlab 20 ming tadbirkor, 500 ming malakali mutaxassis qo'llab-quvvatlash dasturini amalga oshiramiz. Dasturga 23-24 yilda jami 1 milliard dollar ajratamiz. Kambag'al oilalar a'zolarini kasbga o'qitish, ishli qilish bo'yicha loyiha ahamiyatiga qarab amaldagi past foizlarda va uzoqroq muddatga kredit beriladi. Tadbirkorlarning amaliy monomarkaz tashkil qilish va jihozlash hamda kasbga o'qitish xarajatlarini to'liq qoplab beramiz. Dasturda ishtirok etayotgan tadbirkorlarga soliqlardan alohida imtiyozlar beriladi. Jumladan, ushbu tadbirkorlarga kamida 20% kambag'al oila a'zolarini 1 yil davomida ish bilan ta'minlasa, mol-mulk va yer solig'idan ozod qilinadi. Kambag'al oila a'zolari
tovarı daromad solig'idan ozod qilinadi. 5 million so'mgacha ish haqi to'layotgan tadbirkorlarga ijtimoiy soliq stavkasi 2 barobar kamaytiriladi. Dasturga qatnashayotgan tadbirkorlar soliq va boshqona ma'murchiligidan yengilliklar oladi. Ularga qo'shilgan qiymat solig'i shuningdek ortiqcha to'lagan soliqlar tekshiruvsiz qaytarib beriladi. Qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha guvohnoma muddatidan ilgari bekor qilinmaydi. Barcha soliqlardan qarzdorlikning 1 yilgacha kechiktirib to'lash imkoniyati beriladi. Boshqona to'lovlarini sug'urta kafolatsiz 6 oyga bo'lib to'lash ruxsat beriladi. Tadbirkor so'ragan yer va bino inshootlarini auksionga chiqarish masalasi hal qilib beriladi. Yer, bino inshootlar auksion orqali xususiylashtirishga bo'lib to'lash imkoniyati alohida yaratiladi. Qiymati 50 milliard so'mdan yuqori loyiha bo'yicha infratuzilma xarajatlari to'liq qoplab beriladi. Oxirgi qarorlarimiz bo'yicha agar 200 milliarddan yuqori loyihasi bo'lsa, biz infratuzilmani bepul. Buni endi mana 150 milliardga kamaytirib 50 milliard bo'lsa ham 100% infratuzilmasi qoplab beriladi. Hamma beratilgan imkoniyatlar tadbirkorlarga sharoit, xalqimizni og'irini yengil qilish uchun yangi tizim. Qo'chqarov, Musayev viloyat tuman hokimlari yil yakuniga qadar yangi tizim asosida 550 ming aholini o'qitib, kambag'allikdan chiqarishga mas'ul va javobgar bo'ladi. Qayd etilgan imkoniyat va moliyaviy rag'batlar qatori 20 ming tadbirkor, 500 ming malakali mutaxassis dasturida ishtirok etayotgan tadbirkorlarga bojxona rasmiylashtiruv paytida yashil yo'lak tartibi qo'llaniladi. Dasturga kirgan tadbirkorlarga infratuzilma, yer va bino inshootlarini ta'minlashda qo'shimcha yengilliklar beriladi. Soliq va bojxona imtiyozlari to'liq bajarilishini, arzon kreditlar o'z vaqtida ajratilishini ta'minlamagan rahbarlarga esa javobgarlik choralari ko'rib boriladi. Davlatimiz rahbari ushbu tizim bir martalik ish emas, davomli jarayon bo'lishi zarurligini qayd etdi. Yig'ilishda so'z olgan tadbirkorlar bunday yengilliklar, bildirilgan takliflar ularning o'z faoliyatini kengaytirish va malakali mutaxassislarga ega bo'lishlariga rag'bat berishini ta'kidladilar. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Biz abo ishlab chiqaramiz. Tuproqqulov tumanida biz 2019 yilgacha chet el mamlakatidan abo import qilib, O'zbekiston bozorlarida sotib kelgan edik. Sizni shu qurilish sohasidagi tadbirkorlarga yaratib bergan imtiyozlaringizni eshitib biz juda xursand bo'ldik. Shu yilni o'zida 47 nafar ishchi xodim bilan o'zimizning xususiy korxonamizni tashkil qilib, shu kunga qadar 4200 dona abo ishlab chiqarib keldik va shundan 12 million dollarlik mahsulotni eksport qildik 4 yil ichida. Korxonamda Yevropa mamlakatida ishlab chiqarilgan xomashyoim bor. Import qilgan qismda bosh to'lovlarga imtiyoz yaratib bersangizlar 150 nafar ishchi o'rnini ochishga imkoniyatim bor dedim. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Men Irgashev Dadajon, Jizzax Toshpa tekstil rahbariman. Korxonamiz kalava ipdan to tayyor mahsulot ishlab chiqarishga ixtisoslashgan. 2015-2016 yillarda korxonamizda 500 ga yaqin odam ishlardi. Bugun 3000 dan oshiq odam mehnat qilib kelmoqda. O'tgan yili eksport ko'rsatkichimiz 17 million dollarni tashkil etdi. Hurmatli prezident, bu sizni bevosita shu tadbirkorlikka ko'rsatayotgan g'amxo'rligingiz yaratib bergan shart-sharoitlar deb bilamiz. Hurmatli prezident, bizda bugungi kunda qo'shimcha qurilish qilmasdan, loyiha qilmasdan 1000 ta ish o'rni yana yaratishga imkoniyatimiz bor. Ayniqsa hozirgi aytilgan imkoniyatlardan biz albatta foydalanamiz. Gaplashib, kelishib oldik. Kambag'al oilalar ro'yxatidan Do'stlik tumanida ham fabrikamiz bor. Bugungi kunda 3 ta viloyat, Jizzax, Navoiy, Toshkent viloyatlarida jami 10 ta fabrika faoliyat yuritmoqda. Shu jumladan Do'stlik tumanida 250 dan oshiq xodim mehnat qilmoqda va qo'shimcha yana 200 ta ish o'rin yaratishga imkoniyatimiz bor. Bugun ana eksport talabidan kelib chiqadigan bo'lsak, o'zimizda mono markazlarni tashkil qilganmiz. Har bir fabrikamizda va ro'yxat bo'yicha ularda ish o'rin bilan Do'stlik bo'yicha alohida ta'minlaymiz va qolgan tumanlar bo'yicha ham ishlab 1000 ta ish o'rinda shu yilda o'zida yana qo'shimcha qilishga imkoniyatimiz bor. Bu imtiyozlardan foydalangan holda. Mana o'zim tadbirkor hozirgi shu soliqdagi 5 ta imtiyoz, bu bitta tadbirkor misolida oladigan bo'lsa, hurmatli prezident, mana hozir Jizzaxdagi tadbirkor bir yilda 20% kambag'al oiladan aholini olsa, mol mulk solig'i 3.5 milliard so'm chiqyapti. Biz mana kecha o'tgan kuni gaplashdik. Agar u 1000 ta kambag'al oilani o'ziga olsa, ishlab turgan 3000 ta odamga 1000 ta qo'shiladi. Bu 20% dan yuqori bo'ladi.
ularga o'rtacha hisobda 3 million so'mdan oylik bersa, o'sha 3,5 milliardini 6 milliard qilib soliqqa qaytarib berishga ham ijtimoiy soliqda yana imkoniyat bo'ladi. Va albatta bojxona to'lovlaridagi kechikib tur to'lashlar, bular hammasi tadbirkorlarimizga kreditga ham ehtiyoji sal kamayib, o'zidagi aylanma mablag' ko'payishga olib keladi. Aylanma mablag' ko'paygandan keyin oylik vaqtida beradi. Xomashyosi kafolatlangan bo'ladi va mahsulotini bo'lib to'lash shartga mahsulotni sotishga tayyor bo'ladi. Bizga eng yaxshisi shu mahalla bilan birlashtirib berganingiz, bizda o'sha zanjir bog'landik. Bu yerda monomarkaz bo'ladi, qo'shimcha ishchi o'rin bo'ladi. Vazirlar Mahkamasi kambag'allikni qisqartirish va bandlik iqtisodiyot va moliya vazirliklariga joylarga chiqib tadbirkorlar ko'targan muammo va takliflarni o'rganish hamda ularga ko'maklashish vazifalari topshirildi. Yig'ilishda ushbu yangi tizim asosida joriy yilda 550 ming aholini o'qitib kambag'allikdan chiqarish mumkinligi aytildi. Kambag'allikni qisqartirish sohasida Xitoy tajribasini o'rganish masalasi haqida so'z borarkan, ushbu mamlakatdan yurtimizga tajribali ekspertlar olib kelingan va O'zbekiston delegatsiyasining Xitoyga borib kelishi natijasida 18 ta yo'nalishda manzilli loyihalar tayyorlandi. Davlat rahbari yig'ilishda qishloq xo'jaligi va hududlarni rivojlantirishda juda qo'l keladigan aynan Xitoy tajribasining ahamiyatiga ham to'xtalib, bu borada mutasaddilarga aniq topshiriqlar berdi. Xitoy tajribasi asosida har bir viloyatda kambag'allikdan chiqarish bo'yicha alohida dastur amalga oshiriladi. Bunda kambag'allik yuqori bo'lgan tumanlar yo'l transport, elektr, aloqa va turizm infrastrukturasi yaxshilash, kichik va o'rta shaharlarning rivojlantirish mahallalarini sanoatlashtirishga e'tibor qaratiladi. Endi har yili davlat investitsiya dasturi ham shu asosda shakllanadi. Qo'chqorov, Musayev, Qudbiyev xitoylik ekspertlar bilan birga bir oy muddatda tanlab olingan 14 ta tumanning kambag'allikdan chiqarish uchun kompleks rivojlantirish dasturi kiritsin. Bo'zatov, Paxtaobod, Bobkent, Do'stlik, Shahrisabz, Navbahor, Chust, Bulung'ur, Xovos, Jarqo'rg'on, O'rta Chirchiq, Yozyovon, Urganch va Chilonzor tumani kiritilgan bizda. Agar bu yil tajriba shu yakuniga yetkazib Xitoy tajribasini amalga oshirsa, kelgusi yil butun respublika bo'yicha buni amalga oshiramiz. Yil yakuniga qadar Xitoyning qishloq xo'jaligida kamida 10 ta yuqori daromadli loyihalarni O'zbekistonga joriy qilish, yil yakuniga qadar Xitoy markazlari bilan hamkorlikda 9445 ta hokim yordamchilarida alohida o'qitsin. Yaxshi natijaga erishgan kamida 200 nafar salohiyatli hokim yordamchilari Xitoyga amaliyot o'tishga yuboramiz. Juda katta mablag'lar beryapmiz. Bundan to'g'ri foydalanish kerak endi. Yig'ilishda vazirlar, tarmoq rahbarlari va viloyat hokimlari yangi tizim asosidagi ishlarni tashkil etish rejalari yuzasidan axborot berdilar. Kambag'al oilalarda ish o'rni yaratadigan tadbirkorlarga juda katta yengillik, preferensiyalar belgilab berildi. Ular nimadan iborat? Soliq imtiyozlari, qo'shimcha qiymat solig'ini kechiktirib to'lash, bojxonadan mahsulotini olib chiqishda yashil koridorga ega bo'lish. Undan tashqari, kambag'al oilalardan ish o'rni yaratganlardan daromad solig'ini olmaslik. Lekin ish sonini ko'paytiradigan bo'lsa, u to'laydigan o'sha ijtimoiy soliq to'lovlarini ikki baravarga pasaytirish. Prezidentimiz men tadbirkorlarga ham rivojlanishiga, ham yangi bir drive, yangi kuch beraman. Ular o'z navbatida ish o'rinlarini yaratib, kambag'allikdan chiqarishda yordam beradigan bo'ladi. Respublika bo'yicha 14500 tadbirkor men shunday programmada ishtirok etishga tayyorman. Infrastrukturamga yordam beringlar, kredit olishimga yordam beringlar, biror bir yerga auksionda chiqishimga yordam beringlar degan turli takliflar bilan chiqishgan edi. Shu takliflarni jamlab yig'gan edik. Birortasi tushib qolmagan holatda hurmatli prezidentimiz yana qo'shimcha preferensiyalar berdilar va bu ertaga tadbirkorlikni yanada rivojlanishiga albatta muhim qadam bo'ladi va o'z navbatida u rivojlanish orqali malakali mutaxassis, ya'ni joylarda amaliy monomarkazlar ham ochilsin dedilar. Har bir tadbirkor shu dasturda ishtirok etadigan o'zini ishlab chiqarish jarayonida kichkinagina o'sha o'qitish kurslarini ochib, u yerga biz davlatdan u yerda o'qiganlarni pulini qoplab beramiz. Lekin u mutaxassis sifatida keyinchalik ish faoliyatini boshlaydi. Namangan viloyatida mana shu tadbirkorlar bilan ishlash jarayonida ularning 1400 tasi tomonidan amaliy monomarkazlar tashkil etib, 40 ming kambag'al aholimizni o'qitib, ularni ish bilan ta'minlash tashabbusi ko'rsatildi. Ushbu tashabbus ko'rsatilgan korxonalarimizga soliq, infrastrukturada va kreditlashda
imtiyozlar yaratılışı bilgiler verildi. Albatta bu teşebbüs bana şu oldingi amalga oshirilgan kambag'allikni qisqartirish bo'yicha ishlarning mantiqiy davomi desak to'g'ri bo'ladi va o'ylaymanki bu keyingi sakrash effektini beradi. Shundan kelib chiqib oldimizga juda katta vazifalar belgilab berildi. Bu birinchidan mana shu tadbirkorlarimiz o'rtasida bugungi selektor yig'ilishida berilgan imtiyozlarni keng tushuntirish, targ'ibot ishlarini amalga oshirish hamda ishsiz aholimiz o'rtasida mana shu imkoniyatlarni tushuntirib, ularni ko'proq bandlikka yo'naltirish bo'yicha vazifalar belgilab olindi. Yana bir yangi tashabbus sifatida hurmatli prezidentimiz topshiriqlariga asosan xizmat servis sohasida yangi yo'nalishi ko'chma savdo tizimi ham biz Namangan viloyatida yaxshi samara bermoqda. Joriy yilning o'zida 3000 dan ortiq yerlarimiz ko'chma savdo elektron auksionlardan sotilib, tadbirkorlarimizga yangi ish boshlayotgan band bo'lmagan aholimizga imkoniyat yaratildi. Yil oxirigacha 5000 dan ortiq shunday yerlarni ko'chma savdo tariqasida savdoga chiqarish va 6300 nafar aholimizni band qilishni o'zimizga reja qilib olganmiz. Qolaversa, xizmat servis sohasi orqali umumiy qiymati 7 trillion so'mlik loyihalarni amalga oshirib, 170 mingdan ortiq aholimizni band qilishni reja qilib olganmiz. Bugungi yig'ilishdagi topshiriqlarni o'z vaqtida va sifatli bajarilishini ta'minlaymiz. Prezidentimiz o'tkazgan selektor yig'ilishdan keyin xursandchiligim nimadan iborat? Tadbirkor subyektlariga berilgan imtiyoz bu bojxona yig'imlaridan ozod qilinishi, daromad soliqlari va boshqalardan ozod qilinishimiz. Hozirgi kunda biz respublikaning barcha viloyatida qurilish ishlari bilan shug'ullanib kelyapmiz. Prezidentimiz to'g'ri aytdilar, kadrlar yetishmovchiligi ko'rinib turibdi. Shunga hozir mono markaz tayyorlash bizda bu imkoniyat ham bor. Qurilish instituti bilan muhokama qilib, o'sha yerdan mutaxassislarni jalb qilib, oddiy chilangar yoki boshqa toifadagi mutaxassislar bilan ishlash, ularni o'qitish, prezident bizga sharoit yaratib beryaptilar. Shunga biz ham sidqidildan harakat qilishga va o'sha ijobiy sadosini ko'rsatishga harakat qilamiz. Bugungi selektorda ko'tarilgan masala juda ham quvontirdi. Nimaga desangiz, har bir mahalla, tumanlarda yashab turgan fuqarolarni lider tadbirkorlarga biriktirish va ularni kasbga o'qitib, ularni ish bilan ta'minlash hamda eng quvonarlisi tadbirkorlarni oldida turgan masalalarni hal qilishi va ularga past foizli kreditlar ajratilishi. Shular bilan bir qatorda mana shu o'sha mahalladagi xalq bilan ishlaydigan tadbirkorlarga bojxonadan imtiyozlar berilishi. Ularni auksionga yer yoki bino oladigan bo'lsa, uni qanchadir muddatda bo'lib-bo'lib to'lashi va kredit to'lovlarini ham kechiktirilishi. Shu bilan bir qatorda ular agar soliqlarda qiynalayotgan bo'lsa, uni ham qandaydir qisman-qisman yo'l bilan o'sha tadbirkorlarga yengilliklar yaratish. Bu nimaga olib keladi? Agar qanchalik tadbirkorni qo'llab-quvvatlansa, uni oldida turgan masalalar mana shunday hal qilinadigan bo'lsa, biz ham prezidentimizni savollariga javoban labbay deb biz ham qo'limizni cho'zamiz va mana shu o'zimizning hududimizda, o'zimizning mahallamizda yashayotgan fuqarolarimizga kasbga o'rgatib, ishga o'rgatib, ularni o'zimizga ishchi qilib olamiz. Har bir tadbirkor 20 nafardan o'sha fuqaroni olib, uni ishga o'rgatib, ishlik qiladigan bo'lsa, mana shu soliqlardan ozod bo'lishi, imtiyozlar berilishi juda ham ko'p. Bularni bugun sanab-sanoqga yeta olmaymiz. Men faxrlandim, men g'ururlandim. Agrar sohada faoliyat olib boraman. Bu bilan bir qatorda baliqni qayta ishlash, xizmat ko'rsatish yo'nalishlarida faoliyat olib boryapman. Eng qiyini bizda ham kasanachilar xizmatidan ham ishchilarimiz yetishmaydi. Nega desangiz, ularni jahon bozoriga chiqadigan mahsulotni tayyorlashga o'rgatish uchun ularga birinchi o'rinda malaka berish kerak. Mana shu malakani bergan holda biz o'zimizga ishchilarni tayyorlab olamiz. Bunaqasi bo'lmagan. Bu tajriba jahon tajribasini O'zbekistonga olib kirilishi men o'ylaymanki juda ham katta natija beradi. Prezidentimiz boshlagan ishning ortida juda ham katta yutuqlar bo'ladi. Bizning korxonamiz asosan sabzavot mahsulot yetishtirish, qayta ishlash korxonasi mo'ljallangan. Shu kungacha biz o'z korxonamizni xomashyo bazasini o'zimiz shakllantirib kelganmiz. Bugun men selektordan shundan xulosa qildikki, bo'kada kan 1.5 ming yoshlarga yer ajratilgan 30 sotikdan. Biz ular bilan kooperatsiya usulida xomashyo bazasini shakllantirishda
shartnoma imzolaymiz. Birinchi navbatda ularga mana hozirgina yig'ilishda ko'chatxona zarurligi aytilib o'tildi. Ko'chatxona barpo bo'lgandan so'ng biz Bo'keton joylashgan 1000 ga yaqin yoshlarni ta'minlash imkoniga ega bo'lamiz. Bundan tashqari biz chet eldan mutaxassislar jalb qilib, Bo'keton yoshlarini agronom sohasida o'qitishni hozir rejalashtiryapmiz. Zamonaviy agronom yondashuvini joriy qilamiz. Bu uchun bizda hamma imkoniyatlar mavjud, o'quv markazimiz bor.